Ko'pchilik qiynalgan, ko'pchilik och olmagan o'sha büyük Apple ID'dan ro'yxatda o'tishni ko'rib chiqamiz. Oralarda ko'pchilik ushbu Apple ID'dan ro'yxatda o'ta olmagan. Shu sababli maslaga bu narsani hozir ko'rsataman. Apple ID.apple.com. Mana shu saytga kiramiz. Bu yerda mana appleid.apple.com upravleniye Apple ID qismiga bosamiz. Va bizda mana bu oyna ochiladi. Bu yerda eng birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish YT bu kirish, создание bu yaratish azizlar. Agar avvalroq yaratgan bo'lsak, login parolimizni terib YT uchotniy zapis qilsak bo'ladi. Lekin birinchi marta bo'lganligi uchun ko'pchilikda Sazdaniye yaratib olishimiz kerak. Shuning uchun Sazdaniye Apple ID qismiga bosamiz. Sazdaniye Apple ID. Apple ID yaratish azizlar. Birinchi o'rinda bu yerda одного Apple ID достаточно для доступа ко всем сервисам Apple. Уже есть Apple ID. Найти его здесь degan, ya'ni bizga agar Apple ID bitta ochsanglar Apple tomondan taqdim etilayotgan barcha xizmatlarga o'sha bitta Apple ID yetadi deyapti. Email qismiga ismimizni yozamiz. Familiya qismiga esa familiyamizni yozamiz. Strana, davlat, region. Bu yerga davlatimizni kiritib olamiz. Ya'ni O'zbekiston. Data rojdeniya, tug'ilgan sanamizni yozamiz. Va keyingi qismda bu yerga elektron pochta manzilini kiritishimiz kerak. Mana bu yerda bizga misol tariqasida primer qilib ko'rsatilgan name@example.com. Example bu misol uchun deyilgan. Birorta elektron pochta manzilimizni yozib olishimiz kerak. Bundan oldin ro'yxatdan o'tmagan elektron pochtamiz, ya'ni masalan, bundan oldin Apple ID ochgan bo'lsanglar, u narsani qabul qilmaydi. Masalan, mana bu Apple ID ni masalan kiritaman desam, этот адрес электронной почты недоступен. Выберите другой email. Bunaqa Gmail mavjud emas deb chiqyapti masalan. Aslida xuddi shu elektron pochta manzilim bor masalan. Shuni ikkita yillagini yozsam, buni bemalol qabul qilar ekan. Yoki Yandex'imizni yozsak ham bo'ladi, farqi yo'q. Faqat Gmail bo'lishi shart degani emas. Bu yerga login qismiga o'zimizning elektron pochtamizni yozamiz. Ishlaydigan, sababi ichiga SMS boradi, xabar boradi. Iloji bo'lsa mana shu elektron pochtalaringizni, yozayotgan elektron pochtalaringizni ichiga kirib olinglar. Masalan, Yandex deb yozdingiz, значит, men Yandex pochtamga kirishim kerak. Ya'ni Yandex pochta. Farqi yo'q. Ishlasa bo'ldi. Yandex pochtamizga kirishimiz kerak. mail.yandex.ru va bu yerdan o'zimni elektron pochtam Yandex'imga kirib olaman. Hozir menda elektron pochta manzilim ko'rsatilgan qism tayyor. Mana shu joyda mana shu elektron pochtamdan foydalanib kirmoqchiman. Shu sababli shuni kopirovat qilib har ehtimolga qarshi mana bu joyda o'rniga qo'yib qo'yamiz xolos. Qisqa aytdingiz. Parol qismiga esa parolimizni yozamiz. Mana bu yerda qo'yayotgan parollaringiz e'tibor beringlar, ko'pchilik ana shu joyda xato qiladi. Qo'yayotgan parollaringiz ismlaringiz, familiyalaringiz, undan keyin tug'ilgan vaqtlaringizga oid bo'lmasligi kerak iloji bo'lsa. Sababi qabul qilmaydi. Shuning uchun parollaringizda tug'ilgan yil, sana, oy, kun, ism, familiyalaringizga oid bo'lmasligi kerak, qatnashgan bo'lmasligi kerak. Undan keyin требования пароли qismida o'zi aytilgan o'sha 8 ta va undan ortiq simvollar ishtirok etishi, katta va kichik harflarning ishtirok etishi
Hiç bulmadığında bitti rakamın iştirak etişi şart. Çünkü İslam, bana şu koydalarga row yakılıp para okuyuşumuz kere gelsin. Pastiga yana bir marta podverdit kısmıga yana bir marta parolumuzu yoz bulamız. Bundan ki strana kısmıga özümüzün davlatımızı talayız. Bana Özbekistan ve telefon rakamımızı kırtamız. Ve podverjeniye tasdiqlash kısmıga özümüz xohlasak tekste oy sapşeniye SMS tarzıda xohlasak telefonli zvanok xohlagan bittasini talashimiz mumkin. Masalan SMS kesin deymiz. Va prodoljit qilishdan oldin ushbu rasmdagi kodni kiritishimiz kerak. Novi kodga agar bossak yangi kod beradi. Agar juda ham tushunarsiz kod berilgan bo'lsa, novi kod qismiga bosib yangi kod olishimiz mumkin. И продолжит кысмыга босамыз. Ва худды шу жарайонлардан кейін для создания Apple ID подтвердите адрес электронной почты. Сообщение с кодом проверки отправлено на адрес ohumbeyofficial@yandex.ru деп бізге хабар келді. Яғни сіз Apple ID яратыш үшін қазіргіні кіріткен elektron pochta manzillariga kelgan xabarni, SMS xabarni tasdiqlashlaringiz kerak. Bu uchun esa xuddi shu elektron pochtamizga kirishimiz kerak. Elektron pochtamizga kirsak, mana Apple vxodyashchini ichida Apple deb bizga Appledan xabar kelgan. Необходимо подтвердить адрес электронной почты для Apple ID. Ustiga bosib kirsak, bu yerda biz uchun xabar, ya'ni kod yozilgan. Mana shu kodni. Mana bu Apple ID yaratish qismiga qo'yishimiz, yozishimiz kerak bo'ladi. Va prodoljit tugmasini bosamiz. Ko'pchilikda mana shu joyda neverni kod proverki deb keladi. Sabab nima? Sabab siz bundan oldin qo'ygan parollaringiz isimlariz, familiyalariz, tug'ilgan oy, kun, yillariz qatnashgan parol qo'yilgan bo'lsa, mana shu joyda sizga telefon raqamlaringizga SMS yuborilmaydi. Shuning uchun parollaringizni o'zgartirishlaringiz kerak. Mana shu joyda ko'pchilik xato qiladi. Shu sababli qo'yayotgan parollaringizga e'tiborli bo'linglar. Ism, familiyalaringiz, yana bir marta aytayapman. Ism, familiyalaringiz, tug'ilgan kun, oy, yillaringiz aralashmagan parol bo'lishi kerak. Sizlarning shaxslaringizni tasdiqlovchi shaxslaringizni o'sha ma'lumotlari qatnashgan parol mumkin emas qo'yish. Undan keyin keyingi qismda для завершения настройки Apple ID подтвердите номер телефона. Введите код проверки отправленный на номер. Sizlarni telefon raqamlaringizga kod keladi. Xuddi shu kodlaringizni terib podtvердит qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Demak, kod для Apple ID Apple raqami Apple deb sizga xabar keladi va xuddi shu xabarni 6 talik kod. Shu kodni kiritishimiz kerak. Har bir marta kirgan vaqtlarda yangi parol keladi. Kodni kiritib продолжить tugmasini bosamiz va shu bilan biz o'zimiz uchun Apple ID yaratib olgan bo'lamiz aziz. Apple ID yaratish unchalik qiyin emas. Faqat bu yerda oddiy bitta narsaga e'tibor berish kerak. Podtvердит, tasdiqlash qismiga e'tibor berish kerak xolos. Telefon raqamiga kelgan SMSni tasdiqlash va elektron pochtaga kelgan xabarni tasdiqlash kerak. Keyin parolni aytilgan tartibda o'rnatsanglar bo'ldi. Mana Apple ID yaratdik. Agar da endi Apple ID ushbu Apple'imizdan o'sha Apple accountimizdan chiqsak Apple ID'ni va xuddi shu Apple ID'ga qaytadan kirmoqchi bo'lsak, Vayti va uchotni zapis qismiga bosib o'zimizni Apple ID'mizni, ya'ni elektron pochta orqali yaratib olgan Apple ID'ni yozib olamiz.
Parol kısmı ge, koygen parolumuz ne? Kırtamız. Başından sonra bizim telefon rakamımız ge, tasdiqlovchi xabar jo'natiladi. Sabşeniye. Sabşeniye s kodun proverki atpravlena na nomer 07, oxiri 07 rakamge. Vidit kod, shtobi prodoljit. Davom etish uchun xuddi shu telefonga jo'natilgan xabarni kodni kiritishimiz kerak. Yana bizga Apple tomonidan SMS keladi. Kod для Apple ID не делитесь кодом ни с кем. Kodni terganimizdan keyin yana Apple ID o'zimizni Apple akkauntimizga kirishimiz mumkin bo'ladi. Telefoningga kod keldi. Telefoningdagi kodni ayt. 414 644. Kod terdik. Xo'sh, davirat etaman brauzerga. Nechchas davirat? Davirat. Brauzerga ishonsa bo'ladimi deyapti. Bo'ladi ishonsa. Xo'p. Shahzod. Ana bu Shahzodni iPhone telefoni, ya'ni Apple ID ochgan. Mana shu Apple ID'sida Apple ID'sini telefoniga yo'llagan. Xuddi shu telefonining ichida masalan pochtasi, kontakti, kalendari, fotolari, cloudlari, iCloudlari va hokazo ko'rinishdagi ma'lumotlari bor. Sizlar masalan buni ichidan deylik foto qismiga kiramiz. Agarda fotoga kirgan vaqtimizda agar bu Shahzod telefonidagi rasmlardan o'zini iCloudiga rasm tashlagan bo'lsa bemalol bize o'sha akkauntidagi rasmlarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu telefonida iCloudda pamet beriladi. Har qanday o'sha xotirada 5 GB bu nima uchun? Ushbu xotirani ichida rasmlarni ichida turgan rasmlarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, Alimardonning rasmi, mashhur bo'lib ketgan Alimardon va hokazo rasmlarni ko'rishimiz mumkin. Bu iCloud foto deyiladi aslida. Ya'ni nima uchun kerak bizaga telefonga iCloud ochish yoki hisob yaratish, Mi hisobi, Samsung hisobi yoki Apple ID yaratish nima uchun kerak? Sizlar telefonlaringizni ichiga o'sha hisobni ulash orqali telefonlaringizni birinchidan kerakli bo'lgan ma'lumotlarni saqlashlaringiz. Mana bu yerda bitta misol rasmi. Undan tashqari pochta, xabarlari, необходим adres elektronniy pochta iCloud deyapti. Kontaktlarini saqlash mumkin masalan. Ya'ni telefon raqamlari yozilgan kontakt. Bu yerda mana shu telefonlar haqiqatdan ham ana Firuz aka kompyuter, mana siz bilishingiz kerak Firuz aka. Boshqami? Bu yerda bemalol kontaktlarni ham ko'rishimiz mumkin. Shahzoda, Shahnoza itagdal. Yaratilgan kontaktlarni ko'rishimiz mumkin. Keyingisi kalendari iCloud va hokazo qismlardan bemalol ko'rish mumkin va yana bitta eng kerak bo'ladigan narsa bu Nighty telefon, ya'ni Nighty iPhone. Nighty iPhone qismiga kiramiz. Nighty iPhone'da telefonini местоположениясini ko'rishimiz mumkin. Telefon местоположение. Faqat bu yerda требуется выполнить вход, ya'ni kirishni amalga oshirish kerak deyilyapti. Parol. Xo'p, o'tir. Hozir shu telefonni qayerda ekanligini местоположениясini ko'rsatib beradi. Xo'p, местоположениясini qayerda hozir telefonini qayerda turganligini hozir bizaga Nighty iPhone orqali topish mumkin. Bu yerda Средний ориентир, проспект Ислама Каримова deyilyapti. Точка mana yashil nuqta bilan berilgan точка bizada. Sensorik o'quv markazi. Bu yerda adashmasam to'ppa to'g'ri sensorik o'quv markazini ko'rsatayotgan bo'lsa kerak. Mana bu tomon Garden House. O'sha bu yoqdan Tarobiy bilan ketiladigan yo'l. Mana bu Amir Timur. Prospekt Islom Karimov. Telefonlaringiz yo'qolganda, telefonni qayerda oxirgi marta bo'lganligini birinchi navbatda местоположениясini aniqlash uchun bu birinchi galda.
yoki bo'lmasa telefonlaringizni o'sha внутренний hisobni ichiga, akkauntlaringiz ichiga tashlagan kontaktlaringiz bo'lishi mumkin, rasmlaringiz bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa xabarlaringiz bo'lishi mumkin. Mana shu ma'lumotlaringizni olish uchun mi hisobi yoki bo'lmasam iPhone, iCloud kerak bo'ladi. Tushundinglar? Hamma telefonda bemalol mana shu ishlarni bajarish mumkin. Bu hozir bizada iPhone'da messenger falajeniyasini va rasmlarni ko'rish mumkin.